Dostlar, mana elektrokar Farg'onaga yetib keldik. Hammaga salom yana bir marta. Mana Farg'onalik akalar bizani kutib oldi. Endi yutib olgan akamizning xonadoniga qarab yo'l olamiz. Ketdik. Asad ukam, syomka qilma. Bo'ling, anaqa obzor obshi video qilaman. Bu hep bu. Aldılar götü bitirmek bu. Pas veremez. Bana dostlar, kız kona çıkmış da böyle evakuatör de bana geldi. Rahmat, bari. Rahmat, bari. Qani nima? Mana mana mana. Uy bilas. Zamoni mana bola. Açıladan çekti ama be, geç öyle. Evet, evet. Ben öyle var ya. Bolalar konsert kelasizlarmi? Kelamiz Abdushi. Bol, yanvarda konsertda kutamiz sizlarni. Rahmat, rahmat ona. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Yana bir marta biz Xudo xolasi mana Farg'ona shahar tekstil degan joydamiz. Mana amakimizni xonadoniga tashrif buyurdik. Azza kam Aristokratlar shouda XPG3 ya'ni elektrokarning g'olibi bo'lgandilar. Xo'sh, do'stlar, mana hujjatlar biz buni oldin video qo'ydik, notarisga borib, hammasini akamizning nomlariga o'tkizdik. Xo'p, endi do'stlar, oxirgi emotsiyalarni, oxirgi fikrlarni, oxirgi taassurotlarni o'rtoqlashamiz. Diyor, o'yin haqida fikringlar, ha? Ha, mana uylariga keldik, xonadonlarga tashrif buyurdik, mashina nomlariga o'tgan va mana kalitini, mashinani tashlab ketgani keldik. Xo'p, fikringlar. Qaraqa, demoqchiman, bizni millionlab odamlar kuzatadi, hamma yutmagan insonlar ichida o'tadi. Ha, tanishi bo'lishi kerak, mana naqa bo'ldi. O'shanga fikringlarni aytinglar. Qanaqa? Ilohim, bu haqqoniy o'yin ekan, ishonarli, mana haqqoniy o'yin ekan. O'yninglar, yutib olinglar. Hammalaringizga tilakdoshmiz biz. Duo ham qil. Qilar edim. Ilohim, amin. Ey Parvarga, erab, Allohim, mana shu farzandlarimizga, mana Azbekka nimalar Dilaxon kelinimizlar mana shu mashinalar, uylar nasib qilsin, bularni omadini bersin, farzandlari gullab yashnayotgan O'zbekiston vatanimizning
kerakli munosib farzandlari bo'lib yetishishiga tilakdoshmiz. Omadlarni bersin, uzoq umr ko'rsin. Mana shunday ha bu mashina hammamizniki. Hammamizga ilohim nasib qilsin. Amin. Rabbul olamin. Alloh akbar. Moshinalar muborak bo'lsin. Yaxshi kunlar. Rahmat, bor bo'linglar. Do'stlar, mana shu bilan Aristokratlar show o'z nihoyasiga yetdi. Mana gapirdik, gapimizga javob berdik. Uyigacha mana mashinani olib keldik. Nima deymiz? Buyursin, biz mingdan-ming rozimiz. Duo qilsanglar bo'ldi, qo'llab-quvvatlasanglar. Aynan aka, siz ham. Shirin-shirin chiqishlar qilib turinglar. Xudo xolasi endi yanvarda konsertimizga tashrif buyursanglar bo'ladi. Aristokratlar show konsert dasturiga, xalqlar do'stligiga. Endi bora Xudo xolasi. Qani pulini bering deb. Bundan tashqari sariq bola pitsasini ham sizlarni kutib qolamiz. Xo'p do'stlar, endi hamma mana shu farg'onalik hamma yurtdoshlarimiz mana shu yerda qancha odam o'tib, hammalarni yanvar oyining oxirida Aristokratlar shouni yangi konsert dasturida kutamiz. Albatta keling. Endi bizaga ruxsat-a? Bizaga ruxsat. Bizaga ruxsat. O'zingizni ehtiyot qiling. Rahmat. Rahmat.